Hozir o'zim marketda hamma bitta narsani xohlaydi. Bitta tovar bo'lsin, ko'p foyda olib kelsin, davomiy sotib tursin. Bunaqa tovarlarni qanday topamiz desak, biz bugun analiz qilishni o'rganib chiqamiz. Uzun market saytida hech qanaqa bizga pulli analiz saytlari kerak bo'lmaydi. Ruchnoy analiz qilishni o'rganamiz. Bo'lmasa boshladik. Birinchi notebook bilan uzun market saytiga kirib olamiz. Deylik biz birinchi nima sotmoqchimiz? Mana ko'ramiz, uzun marketda vobshe tovarlar ko'p, juda ham ko'p. O'ylaymizki, har bir tovar sotiladimi, yo'q, o'zini shunaqangi tovarlari bor. 10 ta sotuvchi borda, bitta sotuvchi 90% savdoni qiladi. Qolganlar qila olmaydi. Qolganlar tovarini tikib qo'ygan, boshqa qilgan 90% savdoni olayotgan sotuvchi bu narxini arzon qilib qo'ygan bo'ladi, ili juda ham katta pul bilan kirgan bo'ladi. Biz shunaqa tovarlardan qochishimiz kerak bo'ladi. O'zimdan misol smartwatch sotaman. Oldinlari yaxshi sotardim. Misol uchun 3-4 oy davomida juda yaxshi sotib kelyapman. Sotib kelgandim. Hozir sal savdosi tushgan, sababi raqobatchilar ko'paygan. Mana yozamiz smartwatch deb, misol uchun biz smartwatch sotmoqchimiz. Uni qanday analiz qilishimiz kerak? Ruchnoy. Bizga hech qanaqa pulli sayt analizlari kerak emas, chunki pulli saytlar $100 dan boshlanadi. Ko'ramiz, bu yerda mana pulli analiz saytini hozir ko'ryapmiz. Buni o'chirib qo'yaman. Smartwatch deb odamlar poisk bersa, bu yerda variantlar kelib chiqadi. Hamma tovarga bitta-bitta kirib chiqishimiz kerak. Misol uchun deylik, mana arzon sotadigan tovarlar tepada turibdi. Kiramiz. Nechta sotyapti haftasiga? 50 bitta sotyapti. Daftarga iloji bo'lsa yozamiz. Birinchi sotuvchi 50 bitta. Ikkinchi sotuvchi 85 ta. Chunki bular arzon narxda sotishmoqchi. O'shani hisobiga qimmatroq sotishmoqchi. 80 ta sotilgan misol uchun. Bunisi arzon narxda sotayotgani uchun 48 ta sotilgan. Mana 100 plus zakaz bu degani 2 hafta oldin kirib kelgan. Uchinchi sotuvchimiz u ham narx 62 ming so'm, u ham 48 ta sotgan. Mana bu yerda misol qimmatroq sotyapti bu sotuvchimiz. 16 ta sotgan. Chunki qimmatroq sotyapti. Mana bozorga qarasak, mana shuncha sotuvchi juda ham arzon sotyapti. Juda kamchilik mana bu qimmat tovarni sotib oladi. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham ko'payib ketgan 58 mingdan. Bu tovar narxi o'zi 30 ming turadi. Ular 10 ming so'mga ishlashga rozi odamlar. Hammasi ko'pchilik Xitoydan olib kelgan. Sizda pulingiz kam bo'lsa, bu tovarga kirishni tavsiya qilmayman. Mana o'zimni soatimdan bor edi. Men o'zimni o'z do'konimdan misol keltiraman. Reklamasini yaqinda o'chirib qo'ydim. Mana shu mening do'konim bo'ladi. Xo'p, mana bu bunaqa soat sotaman. 50 ta sotganman. Bu hafta ichida 600 plus zakazlar bor. 7 ta qolgan. Reklamasini o'chirib qo'yganman. Shu hammasi sotilib ketmasligi uchun, chunki tovarlar zakaz qilganman. Xitoydan kelish sal muammo bo'ldi. O'shani hisobiga bir haftadan keyin yana tovarlar qo'yaman, lekin men postoyanno qimmat sotardim, chunki mana qimmat dizayn qilganman. Ko'rishlaringiz mumkin, bachkana qilib tashlamaganman. Faqat mana nechta nima chiqishi va bu yerda yana plyusi bor. Ikkita sizdan remishok chiqadi. Mana shu ham plyus bo'ladi. Lekin o'sha yangi bo'lsangiz, bu tovarni sotishni tavsiya bermayman. O'zim sotganim uchun emas, realni raqobat ko'paygan hisobiga. Endi boshqa tovar qidirib ko'ramiz. Kuryer. Ya'ni hozirda kuryer telefon uchun sotish boshladim o'zim ham. Yaxshi sotilish boshladi. Sizlarga ham tavsiya beraman. Hali unaqa ko'p raqobatchi bo'lgani yo'q. Mana sochman meniki, mana reklama yoqib qo'yganman. Tovar o'zimniki. Bu hafta savdoga chiqish boshladi, 29 ta sotildi. Bu yaxshi. Boyagidek hammasiga kirib chiqamiz, nechta kim sotyapti. Bitta qoida bor. Hammada har xil, ya'ni 10 ta sotuvchi deylik, hammasida 10% dan 5% dan o'zini sotuv ulushi bor. Agarda birorta bir tovarda 90%, 80% bitta sotuvchi olgan bo'lsa, tovarga kirmaslik tavsiya qilaman, chunki siz katta ehtimol bilan sota olmaysiz, chunki siz narx arzon bera olmaysiz. Bu yerda katta sotuvchi juda ham arzon narxda bergan, o'shani hisobiga. Bunga misol tarozi. Kuxni uchun tarozi bor, o'shani bitta sotuvchi bor, juda ham arzon narxda ko'p sotadi. Bunaqa tarozi emas, oshxona tarozisi. 85 mingdan sotayotgan ekan, ko'ramiz nechta 3 ta sotgan, chunki narx anaqa boshqa 35 mingdan 39 ming sotayotgan joyda siz 85 mingdan sota olmaysiz. Sotishingiz mumkin 5 ta 10 tagacha. U degani yaxshi foyda qila olmaysiz. Agar siz 10 ta sotishga rozi bo'lsangiz, kirsangiz bo'ladi. Buni ko'ramiz. 75 ta sotayotgan ekan. Mana bunisi 78 ta. Mana bunisi 30 ta. O'sha
O'tgan safar kirganda mana bu bitta sotuvchi ko'p sotayotganda, hozir hamma mana bo'linib olishibdi. Ya'ni 4 ta sotuvchi, bular taxminan 5%, bular 50% dan qilishmoqda. Pastlarda ham bor. Mana misol uchun bularni ko'rsak bo'ladi. Bu ham 16 ta sotgan. Ko'rdingizmi? Narx sal balandroq sotolmayapti. Bu tarozini narxi o'zi 20 ming so'm turadi. Bu 39 mingdan sotishyapti. Ular 5 ming so'mga rozi sotuvchilar. Agar siz 5 ming so'mga rozi bo'lsangiz, sotsangiz bo'ladi. Agar 20 ming tikib turib 20 ming olaman desangiz, bu yaxshi tovar emas. Mana buni ham ko'rishimiz mumkin. 167 ta sotgan. Bu kirganiga 1 oy bo'lgan, yaxshi sotishni boshlayapti. Sababi bu narx arzon berilgan. Narx ular katta partiyada zakaz qilishadi. 10%, 20% ga rozi odamlar. Siz sotuvchi, yangi seller bo'lsangiz, ya'ni yangi sotuvchi bo'lsangiz, tavsiya bermayman. Umuman tavsiya bermayman. Mana kreslo misol uchun, kreslo bu katta tovarlar, kattaroq pul kerak bo'ladi. 32 ta sotishibdi, lekin bularni ko'rishimiz mumkin. FBO'da emas, FBS'da sotiladi. Ya'ni o'zingiz, ya'ni qachon zakaz tushadi, o'shani olib borib tashlaysiz. Ili DBSda sotsangiz mumkin. Sizga uzum orqali zakaz tushadi. Siz mijozga o'zingiz tovarni yetkazasiz. Men bularda magazinda ham narxini ko'rganman. Optim narxi 600 mingda qanchalardan chiqadi. Bular hozir 100 ming, 200 mingga sotishga rozi sotuvchilar. Kremlar, mana bunaqa original kremlar sotsak bo'ladi. Mana 276 ta sotilgan. Sababi nima desak, mana bu yerda original degan galochka bor. Mana pastroqqa tushsak, original emasligi bor, 31 mingmi shunaqa turibdi. Original tovarni sotishni tavsiya beraman, chunki yaxshi sotasiz, ham yaxshi marja qoladi. O'sha aytgan gapim, birinchi o'rinda qaraymiz, nechta sotuvchi bor, necha foiz savdoni ulushini olyapti. Agar bitta sotuvchi 80-90% bo'lsa, uni kirmaymiz. Agar 10 ta sotuvchi hammasida 5%, 10% dan bo'lsa, kirsak bo'ladi. Salomat bo'ling, rahmat.